Jur'at degan narsani o'rganaylik. Jur'at. Qo'rqmaylik, bir narsani qilishlikka, hisob-kitob qildik, расчёт qildik, tavakkal qilib kirishib yuboraylik. 7 oila bir kes deyiladi. Bizda shu 77 marta o'lchab turib, bir marta ham kesmay olib ketgan odamlar. 7 o'lchab bir kesish kerak. O'lchashda maqsad nima edi? Kesish edi. Qarang. Kamolat hosil qilishdan chetlangan kishi odamlarning eng qo'rqog'idir. Biznes qilyapmiz, sport bilan shug'ullanyapmiz, ilmga kirishyapmiz, nimadir qilyapmiz. Shunda ikkilanish paydo bo'ladi. Bo'larmikin? Qana bo'larkin? Qadam bosib ko'ring-da. Siz sababini qilib Allohga tavakkal qilib qadam bosingda, Alloh shunaqa iqtidoringizni ochib qo'yadi. U iqtidor qachon ochiladi bilasizmi? Burchakka taqalganingizda. Odamlarning botiri kelajakdagi ishlardan qo'rqmaydi. Jur'at degan narsani o'rganaylik. Jur'at.